bismillahir rohmanir rohim azubillahi mina shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim foydalar mavzusidan bir yuz yetmish oltinchi foyda yana ixtilof sabablaridan biri muxoliflar so'zini eng xunuk ma'noga yuyishlik kishi hayotda albatta muxolifidan xoli bo'lmaydi bu shaxsiy bir mo'minlar o'rtasidagi muxoliflik bo'lsin hayotdagi muammolarda yoki hattoki mana jamoatlar da'vatchilar o'rtasidagi bir biriga muxoliflik bo'lsin ollohni sunnati shuki odamzod muxolif bir biriga alloh taolo oyatda vala yazaluna muxtalifin odamlar azaldan ixtilof qilib kelgan qiladi ham uni yechimi yo'q chunki pahm bir xil emas hammada hamma çunada, har xil tushunadi har narsani ixtilof chiqadi ixtilof chiqishida muammo yo'q ixtilof sahobalar zamonida ham bo'lar edi kimdir buni tushunmaydi qanday saobalar zamonda raululloh alah alayhi vasallam ligida ham ixtilof bo'lar edi hamma hayotlarida mana shu narsa ko'rinib ketdi shunga qaramasdan o'sha saodat asraydi ixtilof bo'lishiga qaramasdan nega chunki ixtilofdan keyin bir birini go'shtini yeyish yo'q edi ixtilof ha u shunday tushundim men shunday tushundim shunday kettilaveraredi shuning uchun birov birovini go'shini yeyishlik yo'q edi qachon shunga borsa malomat qilinardi bunga eng katta bir misollar masalan raulloh sllallohu alayhi vasallamni hayotlarida hatto katta katta janglarda shunaqa misollarni ko'rasizki uhud jangiga chiqishlikda rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalar bilan maslahat qilganlar nima qilamiz uhudga tashqariga chiqamizmi kofirlarga urush qilgani yakkama yakka janga yoki madina ichiga kirib olib qal'alarga uylarga kirib olib tomlarni ustidan turib ularga toshlar tashlab va kamonlarda o'q otib nayzalar otib shunaqa qilib urushamizmi uyni ichida har bir shavari deyiladi ya'ni ichkari urush ko'chau ko'cha jangi qaysi birini qilamiz kattalar aytgan mana shuni qilamiz a rasululloh ko'cha jangini shunda ya'ni yo'qotish kamroq bo'ladi uylarni ichida bo'lamiz ular keladi chiqaolmaydi chiqaman degancha naja sanchib o'ldiramiz kamon otib o'ldiramiz ya'ni yo'qotish kamroq bo'ladi yoshlar aytganki ey qo'rqoqlik qilib nima qilasizlar chiqdik ko'chaga katta katta nimaga maydonga o'sha yerda yakkama yakka urushamiz shunaqa gaplarni gapirishgan yoshlar yoshlarq ixtilof bo'lgan fikr qarashda bunday ixtiloflik bo'lgan lekin birov birov bilan endi shu yerda urushib ketmagan yo'q sen qo'rqoqsan men yaxshiman men botirman qilib ikkalasi urushib ketilmagan ixtilof u fikr qarash u bo'ladi u narsa hozir ba'zi olamlar shu narsani tushunmaydida bir masalan men chiqib bir gapni gapiraman boshqa bir ahlihm chiqadida bir gapni uni xilofini gapiradi e muncha ixtilof qilasizlar deydi ixtilof emas bu bio birovmizni tepib urib yotsak ekan ana shunda sen gapirsang bo'ladi kel muncha ixtilof qilasizlar deb ha u o'zini fikr qarashini aytayapti men o'zimni fikr qarashimni aytayapman unaqa ixtilof rasululloh zamonida mana sahobalarda bo'lgan ersulloham shuni bittasini olib ketganlar xuddi shunday badrdan keyin mana o'ljalarni nima qilamiz bir guruh sahobalar badrdan keyin o'ljalarni yig'gan bir guruhi mushuklarni quvlab ketgan orqasidan bir guruhi rasulullohqo'rg'lab turishgan uchga bo'linishgan a keyin mana bu yerda o'ljalarni taqsimlashga kelganda o'ljalarni terganlar haligi boshqalarga aytgan sularni nimaga olarkansizlar buni biz terdikku rasulullohni qo'rqilaganlar aytishgan ha biz qo'r'iladiku rasulullohni bizga ham beringlar degan narigi quvlab ketganlar mushuklarni aytishganki ye yeah, biz quvalab ketmaganmiz g'animat qayerda edi degan yani. yana ixtilof qilishgan badrdan keyin oxiri oyat tushdi e ollohdan qo'rqinglar o'rtalani isloh qilinglar olloh rasulinikiki beringlar g'animatlarni anfa surasini avvalgi oyati tusdi mana rasululloh kelbinglar o'zlari taqsimlaydi xuddi shunday badrdagi asrlarni nima qilamiz bir guruh sahobalar keldi umar roziyallohu anhu boshchiligida hammasini o'ldiramiz bularni -e. yo rasululloh hamma yana o'zini qarindoshini o'ldiradi meni qarindoshim palonchani o'ldiradi siz palonchani o'ldiring -e. ali palonchani o'ldirsin abu, abu bakr palonchani o'ldirsin hamma o'zini qarindoshini olirdi rasululloh umar roziyallohu anhu abu bakr bilan maslahat qidi raulloh alahialam siz nima deysiz sizlar abu bakr aytdilarki ya rasululloh o'ldirganda nima fayda bo'lardi bu hozir pul kerak bizga qo'yib yuboraylik fidyasini olamiz bularni pulini tavom puli rosam shunga muvofiq aytmoqchima ixtilof mana bor edi azaldan azaldan ixtilof bor edi hattoki abu bakr bilan umar roziyallohu anhular ekanlar rasululloh alayhi vasallam oldida o'tirib tashgb ketib işte. qolishdi oxir oyat tushdi ey iymon keltirganlar sizlar rasulullohni oldida ovozlaringni ko'tarmanglar dedi mana demak ixtilof bor edi qadimdan bor edi sahobalar biro birovga lekin to'ni teskari kiymasdi shu uchun bugungi kunda shuning uchun ham tushunaylik biz musulmonlarki ahli ilmlar o'rtasidagi ixtilofmi boshqa katta katta jamoatlar o'rtasidagi ixtilofmi u ixtilof tabiiy narsa siz hammani bitta qozonga solaman deb o'ylamang bo'lishi mumkin emas narsa u hatto muso alayhissalom bilan hizr o'rtasida ixtilof bo'ldi hizir o'ldirdi bolani <laughs> muso alayhissalom voy nima qilganiniz bu tupa tuziga o'ynb yurgan bolani olib kalasi ulib tashladigiz dedi hizir kiymani teshdib borib muso alayhissalom voy nima qilganigiz bu bizga haqsiz kiymaga olgan odamlarga qilgan shukronangiz shumi sizni kiymani teshib o'tiribsiz degan yiqilgan devorni tikladi bu qilganiz nimasi endi bular o'zi bizni bir mehmon qilmagan bo'lsa pul olsak bo'lardi tiklab devorni quruqqa ishlayamizmi dedi ixtilofni qarang bu yerda hammani o'rtasida ixtilof bo'lgan uni yo'qotib bo'lmaydi lekin bizni ixtilofimizni yomon tomoni shundaki yuqoridagi misollarni sanasak sanog'i yo'q sahobalar zamonida bizni ixtilofimizdagi muammolar shundaki o'zimizni shu muxolifimizni gapini eng yomon suratga tushunish ana shundan bizda to'polon chiqadi ixtilof keyin u i janjalga aylanadi sahobalar o'shanaqa qilmasdi qilsa ham rln bosib qo'yardilar qilma demoqchi emas deb masalan sad roziyallohu anhu bilan yana boshqa bir sahobiy o'rtasida chiqqan ixtilof oysha roziyallohu anhuga qilingan tuhmatda munofiq ibn ubay yani chiqib ana shu oysha onamizga tuhmat qilganda rasul sahobalarga turib aytganlar man yaziruni min fulan faqat ila ahli kim palonchadan menga uzr qoyim qiladiki uning zarari xonadonimgacha yetyapti meni xotinimgacha deganlar ya'ni palonchadan zarar qoyim qiladi deganda ya'ni uzr qoyim qiladi deganda ya'ni kim shuni ya'ni yo'q qiladi daf qiladi zararini bizdan xotinimgacha kelyapti buni zarari na abdulloh ubayni deganlarida sahobalardan birini o'rnidan turib aytadi ya rasululloh yani biz qilamiz falon qabiladan bo'lsa o'ldiramiz falon qabiladan bo'lsa jazolaymiz yani e, boshqacha jazo bilan o'zingiz bilan ko'rsatgan jazo bilan deydi shunda haligi narigi qabiladan bo'lgan turib aytadiki qabilachiligi tutib ketadida bu yerda sahobalarni ikkitasini bu ikkita sahobi bizga endi qiziq emas ma'lum ismi, ismi aslida ularni lekin ikkita sahobiy o'rtasida bo'lgan ixtilof bu turib aytadiki nimaga bizni qabiladan bo'lsa o'ldirilar ekan boshqa qabiladan bo'lsa o'ldirilmas ekan boshqa qabiladan bo'lsa ham o'ldiramiz deydi va haligi birinchi sahobiga qarab aytadi sen munofiqsan munofiq tarafini olyapsan deydi shunda unisi bunga aytadi sensan deydi ana shunaqa bo'lib to'polon bo'lib ketadi rasululloh odamlarni bosadilar shunda qarangki sahobalar ichida shunaqa tushunmovchilik bir birini gapini yomon suratga ko'ra tushunib qo'yish bo'lar edi lekin birdan o'zini bosardi ular hozir bilmasdan turib bitta sahobiy munofiqqa masalan yumshoqroq hukm qo'yib qo'ygan bo'lsa bu degani munofiqni yaxshi ko'rar ekan degani emas u birdan ana shuni rasululloh tushuntirdilarda ularni bosdilar ularni bosdilar bizda esa mana shu narsa yo'q nafs jidovlash yo'q ketaveradi ketaveradi kuchayib ko'parib ketaveradi ha bitta odamga bunday insof qilsangiz ha bu ham munofiq ekan munofiq tarafini old deboradi ha bitta odamga qattiqroq gapirsangiz ha bu bilan uni kofir demoqchi deboradi qani kofir degani qani munofiq degani qattiqroq gapirganda u kofir degan bo'lib qoladimi yoki birovga haligi bunday sal uni ko'nglini yumshatish uchun bir munofiq sifat odamga yaxshi gapirgan bo'lsa munofiq bo'lib qoladimi bu narsani eng yomon xunuk bir suratga olinmasligi kerakda muxolifni gapini mana shu mavzuda bir ajoyib so'zlari bor biz shu foydalnish shahida shuni yozgandik aytadilarki qanday toifa bo'lsin albatta ba'zilarida shunday bir so'zlar bo'ladiki ko'rinishidan bir fasod so'zga o'xshab ko'rinadi har qanday toifa va mazhablarda bor bunaqagplar bunday qarasangiz bir xunuk narsani bir go'yoki halollab bergandek ko'rinib qoladi ko'rinishidan ana shunaqangi fatvolar hamma mazhabda bo'ladi deyaptilar so'ngra ayni shu so'zlarni ularni muxoliflari yodlab oladilarda ularga ana yani shu ulardan odamlarni shu so'zlar orqali nafratlantirmoqchi bo'lib yuradilar ha bular mana bunday deb ruxsat bergan bunday deb bunga ruxsat bergan deb o'shandan malomat qilib shu joydan ularga xunuk bir ko'rinishga olib yuradi masalan abu hanifa rahimaullohni mazhablariga ba'zilar shunday tana qiladiki abu hanifa rahimaulloh nikohda valiyni shart demagan ekan oh, hop valiyni shart demagan haqiqatdan hanafiylar mazhabida nikohda valiy shart emas endi bu nima degani xo'p shartemas degani bo'ldi bitta qizni o'g'rlab ketaver deganimi ho shartemas deganda bu yerda fihiy hukm nazarda tutilyapti ya'ni bunday nikohni haligi katta bir rukni emas u lekin abu hanifa hania hech aytmaydiki bitta qizni o'g'ilab ketaver endi valisiz endi uylanib ketaver shunga demaydi shunchaki bu yerda fi o'rgatilgan olib qochib ket degani yo'q hech kim yo'q ana shunda ikki toifa bor bu mazhabni ro'parasida bir toifa keladi ichida kibri bor manmansiraganlar shundan endi malomatni boshlaydi bular mana shunaqa hanafiylar bular na shunaqa qı, qizlarni o'g'irlashga fatvo beradi deydi qayerda aytdi hali o'g'irlashga fatvo beradi deb qayerda beerdi de o'g'irlashga fatvo desa shundan shu şun chiqadida deydi uni seni kallang chirigan kallang chiqaryapti u chiqmaydi aslida seni kallang chiqaryapti uni ular uni nazarda tutgani yo'q keyin ikkinchisi keladi jarni narigi tomondagisi g'ulotlar shu bilan endi takfir qiladi abu hanifaga ham boshq bular mana deydi hadisni ochiq inkor qilgan hadisda rasululloh ayol kishiga vali kerak deb turibdi bu esa kerak emas deydi tamom deydi kofir deydi xuddi shunga o'xshash iymon masalasidagi so'zlari abu hanifa aytganlarki iymon ziyoda noqis bo'lmaydi amal iymondan emas degan iymon faqat so'z va e'tiqod deganlar endi bu degani abu hanifa hani aytmaydiki amal qilma deb amal iymondan emas deganda aytmaydi bu yerda shunchaki istilohiy narsani aytyapti abu hanifa rahmulloh amal qiluvchilarni o'zi eng cho'qqisidagi odam hech qachon chiqib birovga amal qilma demaydi shunchaki istiloh iymon degan istilohga amal degan istilohni kirgizamizmi yo'qmi ana shuni tushungan insoflik ulamolar kelib jamlab berib ketgan abu haniflloh bilan boshqa ulamolarni o'rtasidagi bu ixtilofni masalan abu Al-Iz al hanafi hanafiy ahida tahoviyani sharhlab shuni jamlab berib ketganlar abu anif bu gapi bilan boshqa ulamolarda amal iymondan degan gap o'rtasida asl farq yo'q ko'rinishdan bor xolos ima bo'lganda ha abu hanah ham amal qil deydi qolgan ulamolar ham amal qil deydi faqat istilohda gap ketyapti bu yerda shu amalni iymonga kirgizamizmi yo'qmi yo'q bu yerda haligi haddan oshgan bir toifakelad aytadiki abu hanifa murjiy deydi nimaga murji chunki mana amal qilmasang ham bo'laveradi degan qayerda aytdi amal qilmasang bo'laveradi hech qayerda aytgani yo'q u gapni sen chiqaryapsan uni uni haligi aytdikku o'tgan darslarda lozimul mazhab deyiladi ya'ni uni gapini tagidan kavlangan gap u gap gap bo'lmaydi odam gapini tagidan kavlasangiz nimalar chiqmaydi ya'ni uni aytgani yo'q sen chiqaryapsan uni va buni muqobilida ibtayir rahmanullohni o'ziga mana shunday tuhmat qiladiganlar qaran i shu maslani aytganda hamma toifada bunaqangi shubhali gaplar bo'ladi keyin uni muxolifi shuni ko'tarib yuradi unga shu loy chaplashga imtaymir rahllohni kelib shunaqangi bu'xton bilan bo'xton qilishadi mushabbiha bo'lgan deyd mushabihasi kim ekan endi desangiz ollohni odamga o'xshatgan deydi A, qayerda aytibdi olloh odamga o'xshaydi desa aytadiki int aytganki allohnig qo'li bor degan ollohni oyog'i bor degan ollohni ko'zi bor degan olloh arshga o'tiradi degan olloh tushadi degan dunyoga a bu odamku bu odamni ishiku bular hammasi deydi odamni ishi bular hammasi bunday qarasangiz rostdan ham odamni ishida o'tirsa tursa tushsa oyog'i bo'lsa qo'li bo'lsa ko'zi bo'lsa nafsi bo'lsa gapirsa eshitsa odam deb qo'ydingku o'zi boshqa nima qoldi deydi ana yani shu odam deb qo'ydingu o'zi degan joyi sizni kallangizdan chiqyapti u odam deb qo'ygani yo'q u u gap tagidan kavlangan gap u gap bo'lmaydi u ana shundan kelib chiqib endi buxton qilib yuradit ollohni odamga o'xshatgan deydi ail o'zi eng katta mubbhalarga qarshi kurashganlardan qayerdai odamga o'xshatibdi ollohni qachon bu gaplarni aytsa oxirida aytib qo'ygan vey biz o'xshatish uchun aytmaymiz buni ollohni o'ziga loyiq suratda deb sifatlaymiz yo'q bu o'sha ichidagi haligi kibr havoi nafs manmanlik birovni hasad ko'rolmasligi ana shu muxolifni so'zini eng yomon ma'noga olishga undaydi odamni ana shundan ixtilof chiqadi ana shu malomat qilinadi ixtilof agar shu ko'rinishda bo'lsa yoki mana hozir keladi mavludchilar boshqasi keladi hozir mavlud qilish bidat desangiz e sen rasulullohni yomon ko'rar ekansan voy abillah rasulullohni kim yomon ko'ryapti aytadiki chunki mavludda nima qilamiz biz rasulullohga salovat aytamiz u kishini siyratini zikr qilamiz u kishini eslaymiz maqtaymiz a sen bo'lsa shuni yomon ko'ryapsan demak sen aslida yahudsan rasulullohni yomon ko'rasan deydi kim aytdi hali bu gapni rasulullohni yaxshi ko'rganimiz uchun rasululoh yaxshi ko'rish u o'zicha haligi sevgi ixor qilish bilan bo'lmaydi alloh taolo oyatda aytgandek aytganidekollohni yaxshi ko'rsanglar ergashinglar ergashish bilan bo'ladi ha ergashdik biz rasululloh ahi vaamga qaradikki u kishini ergashilishligida sunnatlarida bu narsani topmadik ana shu uchun biz u kishini sunnatiga qaytishimiz hozir aslida yaxshi ko'rish bo'ladi shuni qilmasligimiz yaxshi ko'rish bo'ladi degan gapni tushunmaydi yo'q sen rasulullohni yomon ko'rar eknsan deb turaveradi yo' sen rasulullohni yomon ko'rar ekansan deb turaveradi ana shu eng yomon suratda olish degani muxolifni gapini kim aydi u rasulullohni yomon ko'radi deb o'z navbatida buni muqobildagilar ham ya'ni masalan haligi mavluslarni bir yo'la olib xristianga tenglashtirib qo'yish endi haligi xristianlar chunki iso alayhissalom tug'ilgan kunida bayram qiladiku yangi yil qiladi roждестvo deydi boshqa deydi hop xuddi shuningdek mana islomda ham bu bidat chiqdi ya'ni rasululloh tug'ilgan kunida mana shunaqa bayram qilish musulmonlar go'yoki haligi iso alayhissalomni yahudiylar qilayotgan ishiga o'xshab qoldi ko'rinishdan lekin haligi mavlud qilayotganlar o'zi bilmaydi uni qasd qilmaydi ham ko'rinishda o'xshab qoladi shunday bir toifa shuni tushuntirmasdan boshqa qilmasdan keladida mavludlarga silar xristianlarsizlar deydi nimaga xristianmiz biz desa chunki xristianlar mana isoga mavlud qiladi sizlar esa payg'ambarimizga mavu qilyapsizlar deydi to'g'ri o'xshab qolindi lekin bu degani u xristian bo'ldi degani emasda hali ya'ni uni chiqarilmasligi kerak va hokazo bu sanoq sanasangiz buni sanog'i yo'q yoki okay, hayotda ham oddiy tarzda mana biz hozir jamoatlar da'vatchilar mazhablar o'rtasidagi bunaqangi to'polonni sababi mana shu muholif so'zini eng yomon suratga olish dedik yoki shaxsiy bitta mo'min bilan mo'mini o'rtasidagi muomalada ham xuddi shunday oddiy bitta er xotin o'rtasida ham xuddi shunday masalan erkak xotiniga gohida bir palon narsani qil deb tushuntirib bir narsani o gapirsa xotin chiqadida meni erim yaxshi ko'rmayapti deydi nimaga desa meni urushyapti deydi yaxshi ko'rmasa urushgan bo'lsa yomon ko'rgan bo'ladimi ya'ni urushish yomon ko'rish alomati bo'ladimi odam yaxshi ko'rsa ham urushadi gohida yoki bitta xotinga ustiga erkak uylanaman desa erim meni yaxshi ko'rmay qolibdi uylanmandi yaxshi ko'rmay qolsa uylanarimi faqat qayerdan oldi bu gapni u yaxshi ko'rmay qolsagina uylanadimi yoki o'z navbatida bu yerda erkaklar ham xotiniga men xotin olaman deydi xotini yo'q deydi janjal qiladi yoqmaydi birdan xotiniga aytadi sen olloh hukmini yomon ko'ryapsan deydi o'zizni nafsingizga moyil bo'lgan narsada ollohni hukmi deb turib bu yerda foydalanmang siz ollohni hukmini yomon ko'rgani yo'q xotiningiz xotiningiz olloh hukmini yomon ko'rgani yo'q u ya'ni to'g'ri yomon ko'rgani ham bordir yomon ko'rsa kofir bo'ladi haqiqatdan ham lekin u ichidagi rashkdan u erkakka bo'lgan muhabbatdan qizg'anyapti yani amma allohni hukmini yomon ko'rasan deb bu tuhmat yopishtirilaversa har qanday amal qilinmaganda erkaklar ham mana qancha amallar bor qilishmayapti <clişmiye> alloh taolo oyatda aytganki masalan o'zlaring yaxshi ko'rgan narsani nafaq qilmaganlaringcha mo'min bo'lmaysizlar degan hadis ham bor bunga endi shu eng yaxshi ko'rgan narsangizni bera oldingizmi masalan moshinagizniolibchiqib birovga ovg'a qilib boroldigizmi uyizni birovga sovg'a oldingizmi chiqib masalan eng yaxshi ko'rgan telefoningizni o'sha eng qimmatbaho molingizni birovga birodaringizga beribor oldingizmi yo'q qilolmagansiz bir endi siz ham nima demak qilmadingi mo'minemassan degan ehtimol joiz bo'ladimi sizni haqqingizni ham yo'q nimaga siz qilmayapsiz ha chunki qilish kerak to'g'ri deysiz endi nafsda endi deb qo'yasiz tamom ayollarga ham xuddi shunday ayollar ham shunaqa deydi ha to'g'ri sunnat endi ndayunday deb bosh gapni aylantiradi bu bilan men hech kimga haligi dangasalikka yoki sunnatlarni o'ldirishga bahona chiqarib berayotganim yo'q lekin muxolifni gapini yomon suratga olib unga tajovuz qilmang deyapman ya'ni unga tajovuz qilmang hamma hamma toifa hamma hamma shaxslar o'rtasidagi to'polonlar mana shu narsadan chiqadi agar bu narsalarni tushunsak bizni oldimizda juda ko'p haqiqatlar yechiladi xulosa nima desa ixtilof sababi shuki muxolif so'zini eng xunuk suratga olish bu narsadan saqlanish